Bismillah, selamu aleyküm. İkinci sohbetimizi boşlayımız. Bana bu zemzem hakkında sel kengiro malumat verip utmasak bu miydi şekli. Zemzemi bazı bir hududan kokmuydu genler. Oddi suniyem hani şimdi idişlerge salıp zemzem deyip sot var edigenler borayken. Şunlar hakkında köp işleri yaptı. Şunun için juda ehtiyotkorlik bilan ko'nglingizni xotirjam qilib olaman desangiz o'sha ikkita narsa tavsiya etiladi. Birinchisi o'sha hukumat o'zi aeroportda sotadigani. Hukumatni o'zini o'sha aeroportda shoxobchasi bor, sotadigan joyi bor. Zamzam o'sha 5 litrligini kelyonkaga solib, keyin ustidan korobka qilib tayyor qilib qo'yilgan, bir kishiga bittadan beriladi, pasport bilan sotadi ketayotganda. O'shanisi ham ishonchli, inshaalloh xotirjam bo'lasiz. U qattiq tekshiruvlar bilan tayyorlanadi. Shunday zamzam olib, shunday idishlarga solib tayyor, o'zi shunday ishonchli xolasi. Ikkinchi yo'li, siz o'zingiz o'sha mehmonxonada turgan paytlaringiz Madinada yoki Makkada Masjid Nabaviyga yoki Masjid al Haromga namoz o'qigani borganingizda haram masjidini ichkaragi qismidagi idishlarga solib qo'yilgan odamlar o'sha yerda ichishayotganini ko'rasizlar. O'sha yerdan kichkina kichkina cho'ntagingizga baklashkalarni solib olsangiz, o'shalarga to'ldirib olsangiz u ham xotirjam, o'sha ham haqiqiy zamzam, hech qanday qo'shimchasi qo'shilmagan, hech qanday suv qo'shilmagan toza zamzamlardan bo'ladi. Ozgina ozginadan to'ldirib to'ldirib borsangiz bo'ladi, katta idishlarni kirgizishmaydi. Haram hovlisidagilar esa zamzam emas, undan ehtiyot bo'linglar. Ya'ni ichsa bo'ladi, ya'ni toza suv, lekin zamzam emas. Zamzamni bilasizlar, hadis shariflarda o'ziga xos xususiyatlari bashorat berilgan. Shifo bo'ladi, taom hisob, ya'ni ozuqa bo'ladi. Xolis niyat bilan bismillah deb ichib, Alloh taolodan barcha tilaklaringizni tilasangiz, Alloh taolo qabul qiladi. Qancha qancha kasallar shifo topgan, qancha qancha odamlar farzandim olim bo'lsin deb ichishganda, o'sha katta bo'lganda buyuk allomalardan bo'lib yetishib chiqishgan va hokazo. Hop, biza xurmoni sharhlash kelgandik. Xurmoni uchinchi narsa deb aytib yuboribmiz o'tgan lavhada. To'rtinchi narsamiz bu. Hozir biza eng zaruriy yettita narsani sharhlayapmiz-ku. To'rtinchi narsa dedik, xurmo. Xurmoni ajvasi eng afzal. Ajva degan turi shirinligi jihatidan judayam uncha shirin emas, juda ko'pchilikka ham yoqaveradigan darajada. Ya'ni ba'zilar har xillarini yeb ko'rib, bundan ko'ra mana bu yaxshi ekanku deb aytishadi. Ya'ni mazasi jihatidan ular kimgadir boshqasi ko'proq yoqadi, lekin fazilat jihatidan shu Madina harom hududida o'sgan toza ajva afzal, eng afzali shu. Mana bu kelyonkaga so'rab o'rab solib o'rab qo'yilgan bu eng tozasidan. Buni endi o'sha ishonchli, buni ham imkon qadar ishonchli odamlardan so'rab tanlaganingiz yaxshi. Buni ham bir kilosini 20 dollarga yaqin, 15 dollardan topishingiz mumkin. Har yerda har xil. Mana bu sukkari degan xurmo, bu Qasim degan bir shahar bor, Madinadan 5-600 km sharq shimolida joylashgan bir shahar, mintaqa bor. O'sha yerda sukkari degan xurmolari mashhur ancha. Uni ham har xil darajalilari bor. Eng tozalari, ya'ni tanlab-tanlab, saralab-saralab yig'ilganlari qimmat turadi. Va uni quritilgani bor va toza, yangi pishgan holatdagisi bor. Yangi pishgan holatdagisi tez achib qoladi, lekin shirinroq bo'ladi. Quritilgani juda uzoq muddat turadi achimasdan. O'shaning uchun bu ko'pchilik shunga qiziqishadi. Bu qimmatroq turadi ham. Xo'sh. Demak, mana shu 3-4 ta narsaga keldik. Birinchisi Qur'oni Karim dedik, keyin Zamzam dedik.
Keyin misvok dedik. Keyin xurmo dedik. İnşallah keyingi lavhamızda yana davom ettiramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.